Assalomu alaykum hurmatli gulshaydonlari. Bizga shunaqa judayam effekti zo'r bo'lgan ildiz gullarni ildiz yoyishi, ildiz chiqarishi, tomirlatish uchun karnavin vositamiz kelgan. Foydalardan yetib keldi. Buni ta'sir kuchi judayam yuqori va tezda ildiz ottirib, hattoki urug'idan ekilgan urug'larga ham ustidan sharbat qilib qo'yish mumkin ekan. Buni suvga tayyorlash nimalari mana orqasida qo'llanmasi to'liq yozilgan. Necha grammga qancha kartoshka gullarini ustiga sepib foydalansangiz ham bo'ladi. Gullarni tuvakdagi gullarga suvga eritma qilib qo'ysa ham bo'lar ekan. Egishda foydalanish kerak. To'prog'iga aralashtirib eksangiz ham bo'lar ekan. Har tomonlama qo'llasa bo'lar ekan. Judayam foydasi, effekti zo'r natija beradigan shunaqa karnavin vositasidan keldi. Buni bir pochkasi mana ichida to'la, ko'rayotgan bo'lsangiz mana shu pochkasi to'la holatida 10 donasi 10 ming so'mdan. Agar kim foydalanmoqchi bo'lsa, bemalol Telegram gruppamizga murojaat qilsangizlar, dastlabki xizmatimiz bor. Bu judayam ajoyib natijasi zo'r. Men o'zim qo'llab ko'rdim va o'zimga ham bir pochkani olib qo'ydim. Bitta korobkani butunligicha. Effekti judayam zo'r narsa ekan. Seppa qilib ishlatsangiz ham bo'lar ekan. To'proqqa ham sharbat qilib ham ildizni kesilgan gul qalamchalarini o'shanga botirib to'g'ridan to'g'ri egib qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Har tomonlama har usulda foydalansa bo'ladi. Tarjima qilib bemalol qo'llanmasini o'qib ko'rsangizlar bo'lar ekan. Xullas shunaqa zo'r karnavin vositasi. Murojaat qilasizlar Telegramdan. 12 viloyatga dastlabki xizmatimiz bor. Xudo xolasa yetkazib beramiz.